Hammalarga salom bo'lsin, sizlar bilan Svex yangi videomga xush kelibsizlar, obunachilar. Bizni qishloqqa qanaqadir yaramas zombilar hujum qilibdi. Shuning uchun biz nimadir bo'lsa ham harakat qilishimiz kerak, obunachilar. Ozgina ovqat, oltin olmagan jin ursa. Mana shu yerdan chiqib, obunachilar, bo'lar ekan. Но bizga ovqatlar bu yerda bular muhim emas. Obunachilar, endi chiqib biz jang qilishimiz kerak. Chunki jang qilmasak, obunachilar, qishloq havol ostida qolib ketadi. Chin ursang ishlayvermas seni. Mana buzib taylaydi, yo'qmayapti asam meni. Mana shuni buzdi yana endi, obunachilar. Sen zombilarni qaranglar, obunachilar, tovarlari bilan kelgan. Ular atiga birinchi fazla chin ursin. Zombi pigman ham kelgan ekan, obunachilar. Men nima qilishni bilmayapman. O'ldiramiz. Sen o'xshasanmi? Ha. Ha, shovel lopatalari bilan kelgan. Yaramas qochoq. Bo'lmasa sizlarga ko'rsatib qo'yaman, kim bilan urushishdi. Nima, zombi qishloqqa yo'qmasang bilan urusholmayman, kechir. Yo'q, yo'q, meni o'ldirmayli. Lekin men seni urolmayman, kechir, yo'q qishloqqa. Kechir meni qishloq, o'zing aybdorsan. O'zi aybdor, obunachilar, bu meni qishlog'imdagi qishloq edi. Bu yerdagi, obunachilar, birinchi faza edi. Вообще-то kam zombilar yegan bu ki. Nima bular, mani o'zicha shu bilan yutaman deyapti, lekin ovoz eshitilyapti, obunachilar. Bo'ldi, obunachilar, ikkinchi faza bo'lgandan keyin kadrda yo'qaman. Bu mana, obunachilar, ikkinchi faza boshlandi shekilli. Nimadir bo'lsa yomon diqillayapti, obunachilar, mana taxta turib qo'ydim. Chiqib qaraylikchi. Nima bo'layotgani. Стоп. Nima bo'lyapti? Qanchasi yaramas pigma zombilar kelibdi, obunachilar. Yaramaslar. Mana bu yerda zombi, masalan, o'lmayapman, yaramas. Plushchada, obunachilar, o'ldirish qiyinda birovni. Yaramaslar. Uch kishi bo'lib kelib olyapti-da. Man uyga borib oltin olma olib kelishim kerak, obunachilar. Aha, qochyapti yaramaslar. Mana shu pigma kichkina bolachasi bilan ko'monda. Obunachilar, tez-tez qochish kerak, qochish kerak. Obunachilar, nima bo'lib ketdi? Jin ursin, hech nima ko'rinmayapti. Ma ko'rinmasa eshikni olib tashlash kerak tez-tez. Obunachilar, man narsalarni buzib tashlab, yaramaslar. Nima bo'lyapti? Man ko'rinmasa eshiklarni buzish kerak tez-tez. Buzilmayapti, maniki temir edi-da, obunachilar. Вообще-то obunachilar, sinish qiyin. Sin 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 iltimos, obunachilar, like, obuna bosib qo'yinglar, bizning qishloqqa yaramas zombilar keldi. Jin ursin, bekor video chiqaribman, obunachilar. E, nimaga amda deyapman, obunachilar. Shuga sizlar ma'qulmisizlar manga, jin ursin mana buni. Buzdim, obunachilar. Ana endi bizga eng keraklisi mana bu tillalarni olamiz edi. Bizlarni almazdan narsalarimiz kerak bizaga, obunachilar, bo'ldi. Anini bizaga верстак im qani, o'lma kerak, o'lma. Jin ursin, manda o'lma yo'q. O'lma qayerdan topaman, obunachilar? Xomzay zombilar tashlanyapti. Стоп, man o'zimni uyimga boraychi, obunachilar. Yaxshi, obunachilar, zombilar yo'q. Hozircha bunker yonida вообще-то faza bo'lyapti. Obunachilar, ну, ana endi ana oltin olma topdim. Mana kadrda olib turaylik, obunachilar. Mana shu bo'ldi, obunachilar, bizga mana shu kerak edi. Bu bizaga nima qiladi, obunachilar? Pishirib yeymanmi buni man, obunachilar? Bizaga kuchaytirilganidan kerak. Tovar bilan mana shular kerak. Ana endi biza tepaga chiqib mana bilan olishimiz kerak, obunachilar. Tez-tez olsa bo'la qolsa ol bo'ldi. Ketdi, obunachilar, nima bo'lyapti, obunachilar? Obunachilar. Obunachilar, ertalab tushib ketdi, jin ursin. Чё-то qishloq tinchidi, mana shu zombilar ketdimi deymanda. Agar ketmagan bo'lsa, obunachilar, hujum qilamiz hozir. Boshqa iloj, na iloj yo'q, na iloj bor. Harakat qilamiz endi unga. Но, tez-tez bunker yoniga borish kerak. Galamish qilib hammasini o'ldirib pachog'ini chiqarmagan bo'lsa bo'ldi. Житель, qoch! Jin ursin, obunachilar, nimalar bo'lyapti, sekin borish kerak. Ana pigma zombilar ko'rinyapti shekilli. Bo'laman, yomon jig'im deydi. Lekin стоп. Shu yerda. Mana shu yerda ekan yaramaslar. Ha, bolalar, kelinglar. Maflos yaramas. Yaxshi, ota-onang bilan endaging bilan o'ldiraman. Man seni, mana shu pigmachani ham azoblab o'ldiraman. Kel, pigmacha. Chiq, qassobcha o'ynama. Kel, seni ham o'ldirishim kerak. Maqsadim sanlatdan qasos. Tushunursan, yarmi qayoqqa ketdi obunachilar? Hech qaysi ko'rinmaydi-yu. No, mana obunachilar, mani narsalarim. Mana bu yerda yotibdi aljayib, tishini ursin. Bularni hammasiga o'zi javob beradi. Mana o'zi bittasi. Ko'rindi. Kel, mana tovar bilan so'ydi obunachilar. Tovar kuchidan yeysanmi? Kechiramiz, zombi. Pigmamisan? Nigmamisan? Apting bilan so'yib taylaman. Charchishgan. Nima qo'yibdi unda xayrulma. Muhimi manga ham muhimi yo'q. Obunachilar. Чё-то itam yo'q mana bu yerda. Mana bu yerda urushlayapman. Hech kim yo'q, obunachilar. Fazaga ham вообще-то katta miqdor bo'lyapti. Но, obunachilar, biza hali bu yerda jang qilyapmiz, to'g'ri bilasizlar o'zinglar. Mana bu yaramas itoatcha tushunarsan. Obunachilar, faza tugadi, yangi videoda ko'rishgacha.